Telegramdagi Anibro kanali uchun maxsus. Qornim juda ham ochdi. Lekin baribir uyda hech kim yo'q. Nima? Qanjiqlar! Tezroq yuguringlar. Ikkalangni ham hozir o'ldiraman. Jasorat ko'rsatish vaqti. Hoy, tezroq qochinglar. Hoy, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ularni yaxshi ekanligidan xursandman. Lekin men ularni yig'latdim shekilli. Kechirasizlar. Endi men shunday qilib o'lamanmi? Bu shiftni eslolmayman. Shifoxonadamanmi? Men ba'zi odamlarga yordam berganimni bilaman, lekin menga bunday bezatilgan shaxsiy xona kerak emas. A? Kain-sama. Kain? Kain. Sen onangni eslayapsanmi? A, onammi? Lekin men Kain-sama. Nima? Bu kim? Yaxshimisan? Albatta yo'q. Bu kim bo'ldi? Janursan, bu kim bo'ldi yana? Ani Bro taqdim etadi. Aristokratni o'zga dunyodagi sarguzashtlari. 思った通りの展開なんていらない今一だ昨日にはバイバイ遠い過去にしちゃいたい手のひらに乗る小さな希望君と分け合いたいそしたら始めようか大胆なプロローグできっと難しかったな幅がワクワクできるからさほら想像は遥か遠くまで置いてかれないように駆け出した今作り意味は眩しい笑顔を映して昨日まではこれからの予告編で始まりの合図は背の例を期待して指をさした一人が二人になってみんなになって重なり合う声これは起承転結のまだ最初の一歩これからの続きに行こう。 Birinchi qism men qayta tug'ildim. 1 2 1 2. Yaxshimisan, Kayn? Sen kimligingni eslay olasanmi? Xonim, u biroz sarosimaga tushgan bo'lsa kerak. Axir u bir hafta uxladi-ku. Menimcha haqsan. Seni isitmang tushganga o'xshaydi, lekin sen ko'proq dam olishing kerak. To'g'ri, seni qorning och bo'lsa kerak. Shu yerda kutib tur, men senga sho'rva tayyorlayman. Silviya. Ha, men hozir olib kelaman. U tayyor bo'lguncha dam ol. Ma'zur tutasiz. Ular kim edi o'zi? Silviya? Men onam? Men yosh bolaman. Xuddi mangadagi kabi men qayta tug'ildimmi? Bu degani men rostdan ham o'libman-da. Lekin o'sha ikkita qizni men qutqarib qoldim. Ha, mayli. Agar men qayta tug'ilgan bo'lsam, birinchi navbatda atrofni tekshirishim kerak. Bosh qahramonni hech narsa tushunmagani uchun aqldan ozishi odatiy hol. Kainsama, sho'rvangiz. Qani? Kainsama. To'shakni ho'lladingizmi? Unday bo'lsa, biz darhol tozalashimiz kerak. Hech kim g'azablanmaydi. Yo'q. Buni hech kimga aytmaymiz, hech kimga. Sizga yoqdimi? Ha. Unda ta'mni his qilyapsiz ekanda. U haq. Men bu sabzavot va go'shtni ta'mini sal pastroq his qilyapman. Maydali, ajoyib, yaxshi ovqatlanayotganingizdan xursandman. Xo'sh, unda. Hoy, nima qilyapsan? Yaxshi bola, uxlab qolishingiz uchun biroz sizni tebratyapman. Tebratyapman? O'zi necha yoshdaman men? Qasam ichaman, yaxshiman. Ha, u meni uxlatib qo'yishiga birozgina qoldi. Lekin men undan ko'p savollarimga javob oldim. Birinchidan, meni ismim Kain Fol Silford, 3 yoshdaman. Otamni ismi Garm, onamni ismi Sara va yana mendan 2 yosh katta Rene degan opam bor. Sara ikkinchi xotin, birinchi xotinning ismi esa Mariya. Va uni Jin va Alek degan ikkita o'g'li bor. Demak, men Kain, Garmni uchinchi o'g'liman. Garm oliy martabali zodagon, uni hattoki o'z armiyasi bor. Aynan u davlatni bir tarafdagi chegarasini himoya qiladi. Va Gretsiyani janubida, Esford qirolligini Lord Garm boshqaradigan tarafida maxluqlar o'rmoni joylashgan. Nima? Maxluqlar o'rmoni? Lekin tashvishlanishga hojat yo'q, sarguzashtchilar. Nima? Sarguzashtchilar? Ha, ular biz uchun yirtqich hayvonlarni mag'lub etishadi. Ular qilich bilan jang qilishadimi? Sehr bilan ham. Albatta, ularni ba'zilari sehrdan foydalanishadi. Nima? Sehrmi? Men ham sehrni sinab ko'rmoqchiman. Bu birozgina vaqt oladi. Avval yozishni o'rganib olishingiz kerak. Yaxshi. Bu dunyoda sehr borligini eshitganimdan keyin hayotimni shu yerda yashashga qaror qildim. Chunki men kelgan dunyoda oxirgi qarindoshim bobom endigina vafot etgan edi. Va men yolg'iz yashardim. U yerda sog'inishim uchun hech narsa yo'q. Nima? Kain yozyaptimi? Bu hali hammasi emas. Kain algebrada mashqlarni ham bajara olyapti. Bu juda ajoyib. Unga bu jasadni ichida yuqori maktab o'quvchisi borligini aytolmayman. Menimcha bizni kichkina o'g'limiz Daho. Silviya juda ham yaxshi dars berar ekan xolos. Kain-sama. Lekin nega birdaniga o'qishga qaror qilding? Isitmalaganingdan beri boshqacha bo'lib qolding. Senga ilohiy vahiy keldimi? Ahvolingiz yaxshimi? Bolalar ovqatni olib kelaymi? Yoki ona suti beraymi? Yo'q, xohlamayman. Men shunchaki bu dunyo haqida hamma narsani o'rganishga harakat qilmoqchiman. Tushunarli. Bu juda ham ta'sirli. Men o'z mulkimni senga qoldira olmayman. Shuning uchun bu ishingni qo'llab-quvvatlayman. Unday bo'lsa, ota, menga sehr va qirollik tarixi haqidagi kitoblarni o'qishga ruxsat berasizmi? Yaxshi. Kain, sen sehrga qiziqasanmi? Kain, bunga tayyorligingga shubha qilaman. Sen ham menga o'xshab suvga cho'milgan bo'lishing kerak. Suvga cho'milgan? Ha. Bu to'g'ri. Sen 5 yoshga to'lguningcha kutishing kerak. Avval uni kitoblardan o'rganishni boshla. Xo'p. Lekin menimcha undan hozir foydalana olmaysan. Menimcha ham. Uddaladim. Nimadir bo'ldimi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Unda yaxshi. Bu sehr edi, to'g'rimi? Men undan foydalana olyapman. Yaxshi, menga muxlis sifatida orzuyim ushaldi. Yaxshi, unda yana bir marta urinib ko'raman. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Unda yaxshi. Ha, men buni yaqindagina o'rgangandim. Reyna opa, sen qachon kirding? Seni qandayligini hammasini bilaman. Qandayligimi? Sen yashirincha tashqi dunyo haqida o'rganyapsanmi? Senga bu haqida o'rganishimni xohlaysanmi? U hech narsani ko'rmaganidan xursandman. Shunday qilib, o'sha kundan boshlab Reyna opam har kuni meni xonamga keldi va u menga Esford saltanatining 300 yillik tarixi haqida saboq berdi va uni birinchi qiroli shohlik tashkil etilishidan avval sarguzashtchi bo'lgan ekan. Uni ismi esa Yuya. U menga buni va boshqa narsalarni o'rgatdi. Shoshma, bu yigit yaponga o'xsharkan. Bundan tashqari u bu dunyoda elflar, mittilar, odamlar va hayvonlar borligini menga aytdi. Hamda bu yerda yumshoq narsalar bor ekan. Men tezroq tashqariga chiqishni xohlayman. Men cho'qintirilishimni yana 2 yil kuta olmayman. Men kuta oldim. Kain qayerda? Hozir kech qolamiz. Sizlardan uzr so'rayman. Dada. Kain kun yoqimtoy. Uni chiroyli degan bo'lardim. Ha, bu aniq meni o'g'lim. Kattakon rahmat. Va nihoyat 5 yoshga to'ldingiz. Sen katta bo'lganingdan xursandman. Men uni unchalik katta bo'lishini xohlamayman. Ota, ona, ikkalangizga ham rahmat. Nihoyat men cho'qintirilishim mumkin. Siz bu kunni uzoq vaqtdan beri kutasiz. Yaxshi, ketdik. Bu seni cho'qintirilish marosiming. Undan tashqari yana boshqa ishlar ham bor. Yaxshi. Demak, bu tashqi dunyo ekanda. O'tgan hayotimda orzu qilgan ajoyib dunyo. Qadimiy binolar, askarlar, yirtqich hayvonlar va bu yerda hattoki sehr bor. Rene opa, sehr statusini ko'rish qanday bo'ladi o'zi? Ko'rsata olasanmi? Hozir senga ko'rsataman. Status ochil. Demak, shunaqa ekanda. Nima? Kayn sevgilisi degani nima? Yo'q. Buni ko'rdingmi? Ha, yo'q. Rene opa, men shunchaki 3 ta sehrli elementdan foydalanishingga hayron qoldim. Renega sehr ma'budi tomonidan ikkinchi darajali himoya berilgan. Himoya darajali? Sehr va himoyani 1dan 5-darajagacha olish mumkin. Daraja qanchalik baland bo'lsa, foydalanuvchi shunchalik iste'dodli bo'ladi. Himoya bu sehrni faollashtirish uchun qancha sehr kerakligini aniqlaydigan juda foydali narsa. U ko'nikmalarga ham ta'sir qiladi. Demak, bu himoya ekanda. Buni senga ma'bud beradi. Ma'budmi? Shunaqa. Marinfordning e'tiqodi bu qirollikda amalda 7 ta ustunli ma'budlarga sig'inishga bag'ishlangan. Bugun biz o'sha ma'budlarga 5 yoshda ekanligingni xabar beramiz. Tushunarli. Shunday qilib bu meni cho'qintirilishim. Kayinku, umid qilamanki sen ham ma'budlardan ko'p sehr va himoya olasan. Gersog. Endi biz cho'qintirish marosimini boshlaymiz. Kain fon Silford Marinford e'tiqodining 7 ma'budiga 5 yoshga to'lganingni ma'lum qilaman. Hayotingni ma'budlarga bag'ishla. Yaxshi. Bu dunyoni yaratgan va hozir boshqarayotgan ma'budlar, sizga shuni ma'lum qilamanki, Kain fon Silford bugun 5 yoshga to'ldi. Endi bu bolaga u borish kerak bo'lgan to'g'ri yo'lni ko'rsating. Bu yorug'lik nima? Qayerdaman? Biz 7 ma'budlar yashaydigan ma'budlar dunyosi. Bu kunni uzoq kutdik, Kain. Yo'q. Shina Kazuya. Nima? Cho'qintirilishda ma'budlar bilan shaxsan ko'rishamanmi? Buni menga hech kim aytmadi. Telegramdagi Anibro kanaliga qo'shilinglar. Meni ismim Zenom. Yaratish ma'budi va bu dunyoni yaratuvchisi. Nima? Men uni qandaydir ahmoq g'alati kiyimlar kiyibdi deb o'yladim. Lekin bu ma'budmi? Darvoqe, men ma'bud bo'lganim uchun seni hamma xayollaringni o'qiy olaman. Va endi seni qayta tug'ilishing haqida. Raym, unga ayt. Meni ismim Raym. O'lim va qayta tug'ilish siklini boshqaradigan ma'budi. Rostdan ham, seni o'liming juda ham kutilmagan bo'ldi. Nima? Sen o'sha ikkita qizni himoya qilding, to'g'rimi? Qanjiqlar, ikkalangni ham o'ldiraman. Jasurlik qilish vaqti. Lekin sen bu yerda yo'q bo'lganingda ham jinoyatchi yugurayotganda qoqilib yiqilib, o'tkinchilar tomonidan ushlab olinardi. Nima? Bu menga u yerda kerak emasligimni anglatadimi? Meni o'limim behuda bo'ldimi? Shunaqa. Lekin buni amalga oshirish uchun katta jasorat kerak edi. Qolaversa, sen o'lganingdan keyin u jinoyatchi qotil sifatida ayblanib qamaldi. Raym, unga biroz yengilroq qilib ayta olmaysanmi? Uzr so'rayman, lekin sen u yerda yaxshilik qilish uchun o'lganing sababli yer ma'budi mendan seni bu dunyoda qayta yaratishimni so'radi. O'shanda bu ish yaxshi bo'lganmi bilmadim. Garchi seni emizish va tagligingni almashtirish bu senga katta ruhiy azob beradi deb o'yladim. Shuning uchun xotirangni bloklamoqchi edim, lekin negadir 3 yoshingda hammasini eslading, kechirasan. Yo'q, kechirim so'rashga hojat yo'q. Xotiram qaytganidan keyin men tezda yozishni va sehrdan foydalanishni o'rgana oldim. Bundan tashqari eng muhimi, men otam, onam va opam bilan baxtli hayot kechiryapman. O'tgan hayotdagi xotiralarimni men bilan qoldirganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Ha, ajoyib. Menga u yoqib qoldi. Meni ismim Reno, sehr ma'budasi. Kain kun. Sen allaqachon sehr bilan shug'ullanyapsan, to'g'rimi? Men senga himoya beraman, shuning uchun qattiq harakat qil. Yaxshi, men ham senga o'z himoyamni beraman. Ishonchim komilki, biz yana uchrashamiz. Yana uchrashamizmi? Urush ma'budi Sarnos. Faqatgina sehr emas, qilich va jangni ham o'zlashtirishni unutma. Men ham senga himoya beraman, mushaklaringni o'stir. Mana bu mushaklarga qara. Va men Grim, texnologiya ma'budi, senga himoya beraman. Bu dunyoda texnologiyalar ko'p emas. Shuning uchun avvalgi bilimlaringni ishlatishing mumkin, faqat oshirib yuborma. Savdo ma'budi Panamman. Meni himoyam bilan sen hukm va asboblar qutisidan foydalana olasan. Undan yaxshilik uchun foydalan. Men yer ma'budasi Bellaman. Men ham senga o'z himoyamni beraman. Lekin meni himoyam biroz o'ziga xos. Qaytganingdan so'ng turli xil narsalar qilishga harakat qil. Kattakon rahmat. Xo'sh, bizda bor narsa deyarli shu. Qaytganingdan so'ng meni himoyamni olganingdan tushunasan. Ha. Mayli, Kayn, yana ko'rishguncha. Kayn-kun, Kayn-kun. Men ilgari ma'budlar bunchalik yarqiraganini ko'rmagan edim. Ehtimol bu uni juda ko'p himoya olganini anglatadi. Kayn, bizga statusni ko'rsata olasanmi? Bu yerda bir gap bor. Kechirasiz, meni oshqozonim birdan og'riy boshladi. Hoy, Kayn, shoshma, hoy, Kayn. Status ochil. Ularga buni ko'rsatmaganimdan xursandman. 10 10 10 10 10. Jang, kurash, asboblar qutisi 10. Yaratish ma'budi 10, hayot ma'budasi 10, sehr ma'budasi 10, yer ma'budasi 10, jang ma'budi 10, texnologiya ma'budi 10, tijorat ma'budi 10. Bu ma'budlar nima qilyapti o'zi? Eng yuqori daraja 5 emasmidi axir? Mana nima uchun u shunaqa kulgan ekanda? Jin ursin, men buni yashirishim kerak. Men buni hech kimga ko'rsata olmayman. Uni yashirishni biror bir usuli bormikin o'zi? Men buni seni sehr yaratishing uchun qildim. Statusni yashirishdan foydalanib ko'r. Ha, mana shu yaratish ma'budi, senga katta rahmat. Status yashirin. Kuttirganim uchun uzr. Oshqozoning yaxshi bo'lib qoldimi? Ha, Rena opa, kattakon rahmat. Kelinglar, Kaynning 5-tug'ilgan kunini nishonlaymiz. Tug'ilgan kuning bilan, Kayn. Tug'ilgan kun bilan. Qanday bo'lmasin, cho'qintirish paytidagi bu yorug'lik nima deb o'ylaysan? Meni bolaligimda ham, Reni bilan ham bunday bo'lmagandi. Kayn, statusingni tekshirib ko'rdingmi? Ha, men ma'budlardan juda ham ko'p himoya oldim. Yaxshi, unda bizga ko'rsatasanmi? Ha, mana bu meni statusim. Nima? U nafaqat yaratish ma'budinikini olgan, qolgan 6 ta ma'bud ham unga himoya bergan. Va buncha ma'naga qanday erishding? Jin ursin, men buni tuzatmabman. Hatto saroy sehrgarlarida ham atigi 10 mingga yaqin va sen atigi 5 yoshdasan va yana senda asboblar qutisi va hukm ham bor. Qaysi yo'nalishni tanlasang ham muvaffaqiyat kafolatlanadi. Kayn-kun, ajoyibsan. Bu ajoyibdan ham ko'proq. Statusingni boshqa hech kimga ko'rsatma. Bu juda istiqbolli, ammo qirollik seni tahdid sifatida ko'rishi mumkin. Bitta noto'g'ri qadam va qirollik seni nazoratga oladi. Sebas va Silviya, hatto devorga ham aytmang va buni tug'ilgan kun marosimida ham hech kim bilishiga yo'l qo'ymanglar. Yaxshi. Meni cho'qintirilishim shunday tugadimi? Qanday bo'lmasa, meni statusim juda ham baland ekan. Bu nima o'zi? Sehrni chaqirish haqida kitob? Qiziq, momiq hayvonlar chaqira olamanmi? Bu ruhimga haqiqiy shifo bo'ladi. Silviya hali kelmasa kerak, to'g'rimi? Chaqirish. Qani chiqa qol, momiq hayvon. Maxluqmi? Bu umuman yoqimtoy emas. Parma, bu yerda nima qilyapsan? Ikkalangiz ham yuguring. Menimcha bu jasorat ko'rsatish vaqti. Olov! Kayn-kun! Men shunchaki ularni himoya qilishni xohladim. Men ularni yig'latmoqchi emasman. Qaytarish. Kayn-kun! Aka. Ha. Mushuk quloqlari. Bir marta bo'lsa ham ularni ushlashni xohlardim. Va shunday qilib hammasi o'z poyoniga yetdi. Kechiringlar. Sizlarni yana yig'latdim. Men yana shunday qilib o'lamanmi? Kaykun! A, nima? 1 2 1 2. Men tirikman. Xudoga shukur, Kaykun. Jarohat oldingmi? Men hozir dadam aytib kelaman. Ahvolim yaxshi. Rostdanmi? Ha. Sizlar qo'rqitganim uchun zo'r. Kaykun, judayam xursandman. Sen tiriksan. Men o'shanda ikkita qizni yig'latgan edim. Ammo bu safar u tabassum qilyapti. Reni opa. Kaykun. Demak, men bu dunyoda odamlarga yordam bera olaman. Hammangizni sharofatingiz tufayli men 5-tug'ilgan kunimga eson-omon yetib keldim. Lekin men hali yosh va tajribasizman. Shunday ekan, bundan buyon ham sizlar menga yordam berishingizga umid qilaman. Kayn, sen men uchun o'g'limsan. Shuning uchun senga meros qoldira olmayman. So'rash imkoniyatiga ega bo'lganim uchun kelajakda kim bo'lishni xohlaysan? Ha, men turli joylarga tashrif buyurishni xohlayman. Ko'p narsalarni o'rganishni, muhtojlarga yordam berishni va turli odamlar bilan uchrashishni xohlayman. Shunday qilib, hammangizni tabassumingizni himoya qilish uchun sarguzashtchi bo'lmoqchiman. Telegramdagi Anibro kanali uchun maxsus o'zbek tiliga o'girildi. 僕に生まれたのその意味がどこかにあるはずさ。絶対に神様も気まぐれそんなんじゃないよ。翻弄される僕見て笑ったって構わないよ。どうして僕に生まれたのその意味がどこかにあるはずさ。どうして君だったのかな。いっそこの出会いを愛と呼んでもいいよね。神様がくれた七色の絵の具で世界を塗り替えようよ。泣き出しそうな空には虹が待ってると伝えなくちゃ。迷い込んだこの世界で僕は進むべき意味を見つけたよ。持ち合わせてたずの想いその割りかけよう。君に届けよう。 Zenom sama unga 5-darajadan yuqori himoyalarni berish to'g'rimikan? Aslida bu ham yetarli emas. U 16 yoshiga to'lganida bu saltanatdagi, yo'q, u butun dunyodagi eng kuchli odam bo'lishi kerak. Chunki shunday payt keladiki, bizga Kainning kuchi albatta kerak bo'ladi. Kain sama, iltimos shoshiling. Keyingi qismda esa